nima qilishim kerak dedi nima qilishim kerak desam keyin hozir dedi bu buyog'ingni yechasan dedi svetni o'chirib teginib yaqinlik qildi bir ikki marta yaqinlik qildi nimaga qochgim bo'ldi katta pichoq bor edi shu pichoqni olib hozir pichoq bilan bir balo qilib qo'yaman demadan bu yog'imni yechidi sviterim bor edi afsoslib olganman iloji yo'q ichk kiyimim ham yo'q bosimda kiyim bor lekin manashu sviterimda ko'yragimday qilib to'sib olganman kim bilan yotish kim bilan turish o'zini shaxsiy ishi bor men kirsam ular yarim yalang'och holatda bo'lgan men syomka qilganim yo'q birla munosabat bo'lib er xotin munosabat qilib yurar edim deb u bola gapirdi nima maqsadda olgandigiz qizil pasport qizil pasportini keyin u bola bilan ham gaplashdim i keyin yana bitta gapingizga ahamiyat berdim bola bilan ana shunaqa ishqi munosabatda bo'lib yurar edi ekan lekin hech qanaqa o'rtasida shariy nikoh yo'q ekan yolg'on dediz hozir intervyuingizda mana syomkaga ketyapti ya'ni pasportiniolib qo'yganingiz haqida inkor qilasiz qarzim bor ma paytda qaytaraman deb tilxat yozib bermaydi misol ahmoqqa ham ayon bu narsa men endi yalang'och videoga keladigan bo'lsak qonimdagi farzandim seniki agar meni olmasang seni qamatib yuboraman bu nazar va shohida oldin sudlangan hurmatli obunachilar kim uni yalang'och syomkasini qilib tarqatadi Menga to'g'risi shubhali ko'rindida ya'ni siz ham borib qolgandiniz u bola ham borib qolgani yalang'och bo'lib eshik ochilib qolgani siz agar boshqasi bo'lganda siz uchun shubhali bo'lmas to'g'ri men uchun ham shubhali bo'lar edi assalomu alaykum hurmatli obunachilar yalang'och videolarim tarqalmoqda deb chiqarilgan <tip> video shuhrat esanov kanalidan chiqarilgan videoda narigi tangani narigi tomonidagi marhabo marhabaxonman biz nazar va shohida bilan ikki ming o'n yettinchi yil tanishganmiz meni belim og'rib haqiqatda bulardan dori olib ichganman biz tanishimiz nima bo'lgan tanishimiz men belim og'rib grija bo'lib qolganligim sababli bulardan dori olib ichar edim haqiqatdan meni xo'jayinim koreyada ishlaydi o'zim pedagogman katta katta nima pul sarflab belim uchun o'zimni sog'ligim uchun katta katta pul sarflab bulardan mahsulot olib ichar edim bu va shohida yana o'rtoqlari bor edi bitta ikkita shu gano shifoda haqiqatda tanishganman olib ichib yurar edim sekin asta bular bilan ino bo'lib ketdik o'rtoq bo'lib ketdik kunlar o'tdi 3 yil 4 yil inoq bo'lib o'rtoq bo'lib opa singil bo'lib yurdik men hech qachon misol yaqin atrofdagi insonlarimni bir anqa dilini og'ritib shu paytgacha ranjitmaganman avvalo obunachilarga rahmat o'zini vaqtini ayamay eng qimmatli narsa bu vaqt deb o'ylayman vaqtini ayamasdan o'qib shu ko'rib o'ttiz besh minutli daqiqalik videoni ko'rib o'z fikrlarini komentariyalarda qoldirdi izoh qoldirishdi haqiqatda plastik raqamini bering pul tashaymiz deganlar ham bo'ldi mehri daryo xalqimizga minnatdorchilik bildiraman shu uh, lekin meni ham qoralaganlar bo'ldi tangani ikkinchi tomoni ham bor ikkinchi tomonini ham uh, bilishimiz kerak fikrini degan kommentariylar ham bo'ldi uh, unga javoban men shu uh, gaplarni aytmoqchiman men ham shu mehri daryo xalqimiz qatori bu nazar va shohidaga mo'minovnaga uh, judayam mehr qo'yib yuborganman shu darajada ishonganmanki haqiqatda shu ellik sakkizta tilxat olgan ellik sakkizta dollarni o'z qo'li xole bilan qo'limdan sanab olgan bu bilaredi uch yil men bilan o'rtoq bo'lib yurgan e, uyimda katta miqdorda pul borligini bilar edi lekin hozir unaqa pul qo'ymay qo'ydi xo'jayinim xo'jayinim haqida ham ancha fikrlar bo'ldi xo'jayinimni e, ham hamma narsadan xabari bor biz lekin e, men dilim og'rigan yo'q lekin bu gaplar hattoki qarg'agan insonlar ham bo'ldi lekin bu insonlarni haqiqatdan xabari yo'qligi uchun men bul bulardan xafa bo'lganim yo'q haqiqatdan xabari bo'lmagan bu bularni mehr qo'yib yuborganman shu darajada erim yo'q ikkita bolam bilan ijaraga chiqarib qo'ygandek deb gapirgan gapiraredi yig'lardi meni uyimga kelib shu darajada yig'lardi haqiqatda bolalarimni uyiga olib borib ko'z qorachig'im qorachig'imdek saqlab o'zimni bolamdek ko'rib boqaredim bozorga chiqib ketar edi men qo'limdan kelgan hamma yaxshilikni hamma mehribonchilikni qilganman bu qizga bu qiz uyimda pul borligini bilgan erim pul tashlab ketganini bilgan keyin tovar olib kelib tarqataman turkiya tovar olib kelib tarqataman dedi ikkita farzandimni meni savdoga qo'lim rosa zo'r dedi e, kredit olgan bankdagi kreditini o'rtog'i xolidani akasi olib ishlatgan meni bundan xabarim bor o'zi ko'p mar marotaba aytgan bu narsani e, haqiqatda ellik sakkizta dollarni qo'limdan sanab olgan bu bergan puli qaytarganman deb prosent berganman degan gaplari bu meni boshida ming dollar olib besh yuz dollarimni qaytarib bergan shu shu yo'l bilan meni ishonchimga kirgan bu qiz keyin bir kun telefon qildi men uyda edim rosa ko'p yordam berasiz dedi rahmat dedi men hozir bir joydan uh, narx past anaqa tovarlar olyapman past narxda menga ancha yordam katta yordam qilgan bo'laredingiz dedi men buncha pulni berib yorishga birinchi qo'rqqanman qaytarib ola ololaymanmikin deb qo'rqqanman keyin u menga um, voy 3 ta qizingiz bor meni ham 3 ta qizim bor 3 ta qizingiz bor bittasiga sepiga o'qib beraman bu qilib beraman deb gapirdi Iı, park ko'rpalar qilib beraman sochiqlar qilib beraman deb gapirdi keyin eriz keyi yana bitta gapi meni nima qildi u berishi park ko'rpa qilib berishi sochiq qilib berishdan ham ko'ra bitta gapiga men ishondim eriz kelishidan ikki kun oldin aytsangiz men o'sha pulni joyiga qo'yib qo'yaman degan vaholanki upul, e, u pul erimni puli bo'lgan keyin u qizga besh yuz dollar orada bergan pulim o'zim pedagogman peshona teri qilib ko'zimni nuri ketib uchinchi qizimni tug'ishidan tug'ishimdan oldin qonimga bolani solib olib kechasi turib konspek yozganman pedagoglar o'qituvchilar meni juda yaxshi tushunadi bu obunachilarni orasida pedagog o'qituvchi bo'lsa meni juda yaxshi tushunadi ko'zimni nuri ketib kechasi konspek yozib to'plagan pulim bo'lgan u narsa besh yuz dollari отпусноyimi plastigimi dollar qilib qo'liga olib chiqib berganman haqiqatda pul berganman meni xo'jayinim koreyadai ishlaydi uyimda pul borligini bu oldindan bilib bu narsaga rejalashtirib yurgan lekin men eshitishim bo'yicha bu Nazar va shohida oldin sudlangan hurmatli obunachilar sudlangan e, meni bu narsadan meni ham xabarim yo'q edi e, aytib o'tib ketaman e, men eshitganim eshitganim misol uchun kelib so'rab surishtiradigan obunachilar bo'lsa hayoti bilan qiziqqan qiziqadigan obunachilar bo'lsa uchta farzandni otasiga e, bo'lajak birinchi eri beshta eri bor o'zi aslida bu qizni bo'lajak eri birinchi eriga turmush o'rtog'iga qornimdagi uh, farzandim seniki sendan deb eshitganman agar shu gapni qornimdagi farzandim seniki agar meni olmasang seni qamatib yuboraman degan gaplar bilan erga tegib olgan deyishdi işte. beshta eri bor beshovi ham shariy nikoh qonuniy nikohi yo'q uh, endi haqiqatda u pulni men berganman endi bu youtubega chiqishi haligi yotib qo'yuvdim syomka qilishuvdi kılı, de, degan gaplarni men o'z navbatida inkor qilmoqchiman bu o'zi aslida unaqa ish bo'lmagan eriyam ana shu oxirgi turmush qurgan sharin nikohidagi eri ham rossiya federatsiyasida ishlaydi haqiqatda u pulni meni qo'limdan olgan pulni bermaslik maqsadida bu ishlarni hozir ichki ishlar ko'ryapti qonuniy tekshiryapti jalaquduq tuman prokuraturasiga xabar berilgan qonuniy e, ichki ishlar bu haqida surishtiruv tergov olib borilyapti hamma yoqni qonuniy hal qilish e, ichki ishlar hal qilyapti yaqin orada sud bo'ladi sudda sudni ham javobini menimcha eshitsanglar kerak e, bu yerda u e, e, videoni men oxirgacha ko'rganim yo'q chunki u videoda men e, aytaman to'qson foiz e, ma'lumotlar noto'g'ri e, ichki ishlar e, to'liq qonuniy ish olib boryapti tergov harakatlari olib borilgan bu nazar va shohida mo'minovnaga qarshi bitta men emas ariza qilgan bitta emas ikkita uchta odam hozir qonuniy arizalari bilan guvohlari bilan tergovga qatnashyapti buni ham obunachilar tez orada javobini bilishadi endi yalang'och videoga keladigan bo'lsak men ellik sakkizta dollarga qo'limda tuqqanimdan keyin kichkina qizimni tuqqanimdan keyin ikki yil ovora bo'lib yurganman chunki u pullar koreyada ishlagan xo'jayinimni peshona teri edi xo'jayinim aytgan karantin paytida uyiga kelgan xo'jayinim xo'jayinim e, nimaga pul yo'q deb mendan so'ragan men opamga berdim deganman opamga o'zimni opamga berdim opam savdo qilyapti deb keyin bir oy ikki oy vaolanki bir yarim yil o'tdi oradan u puldan dare bo'lmadi ertaga inninga deb aldab yuraverdi bu qiz kız. uchinchi qizimni jijjiladim keyin xo'jayinim qaytadigan bo'ldi karantin tugadi keyin kunlarni bir kuni endi opam telefon qilib mendan yuz dollar pul so'radi keyin haligi pulni so'ra dedi erim telefonda yonimda turibdi haligi pullarni so'ra dedi keyin u opamni u gapdan umuman xabari yo'q opamga bermaganman u pulni boshqa odamga berganman keyin xo'jayinim bilib qoldi xo'jayinim e, haqiqatda yer oldik atrofini qo'rg'on qildik agar men prosentga pul beradigan bo'lganimda uyim dang'illama bo'lib saroy bo'lib ketgan bo'lar edi men protsentga pul beradiganlar bilarekan bu narsani pulni bermasdan oldin tilxat yozdirib olar ekan men u pulda shu darajada ishonganim uchun shu darajada mehr qo'yganim uchun tilxatsiz berganman hech qanaqa tilxatsiz berganman mana oldimda 170 ta yetmishta zapisi bor manavi disk bor hurmatli obunachilar men taqdim etishim mumkin shuhrat esanovga taqdim etishim mumkin ertaga beraman indinga beraman deb bu yerda hech qanaqa prosent haqida gap ketmagan bir yuz yetmishta zapisi bor ovozli ikki yil meni aldab yurgan bu qiz ertaga beraman indinga beraman deb mana birinchi til xati o'n yetti ikki yildan keyin mana e, may oyida yozib beryapti va shohida marhabodan oldim demagani uchun bu tilxat siz bergan ekansiz bu tilxat qayerdan keldi deyishinglar mumkin endi bunga tushuntirib o'tib ketaman xo'jayinim keyin meni meni peshona teri qil qilgan pulim joyiga qo'yib qo'y dedi u paytda joyiga qo'yib qo'y degandan keyin men shohida opaga uni aytganman telefon qilib xo'jayinim bir tiyin karantinda o'tiribmiz menga ham oylik tushmayapti menga ham oylik tushmayapti karantin dars o'tmayapmiz ozgina miqdorda men часовой ishlardim u paytda часовойga ozgina miqdorda pul tushadi yetishmovchilik bo'lib oilada hamma pulimizni ishlatib yuborganmiz keyin nazar va shohidaga men telefon orqali qo'ng'iroq qilib bog'lanib pulni topib berishimni aytayotganini tushuntirdim ertaga indingga deb yurdi keyin birovni uyini hujjatini olib yuribman prosentga sizga pul topib beraman dedi prosentga top keyin ertaga inninga deb yurdi mana diskda hamma zapislar bor qo'ng'iroq qilganim telefon audio zapislar bor qo'ng'iroq orqali gaplashganlarim audio zapisi bor e, keyin u odam e, kadastrini olb olgan bu qizdan qaytarib olib olgan keyin erim ketishi uchun yo'l kira kerak bo'lgan keyin u paytda men anaqa qilganman e, nazar va shohida bilan bog'lanib pulni qaytarishligini aytganman ertaga indingga ertaga indingga deb orada kredit olyapman kreditim chiqsa beraman degan hamma zapisi bor hech qachon qarzi yo'q odam birovga telefon qilib mo kuni uch ming dollar olib boraman mo kuni ikki ming dollar olib boraman mo kuni hammasini to'liq qilib beraman mo kuni ming dollar olib boraman bo'lib bo'lib qilib beraman mo pul xo'jayinizga yetami keyin oldizga borib gaplashaman sekin asta qolgan qarzimni ham uzaman degan gaplari bor hurmatli obunachilar bu diskda hammasini men shuhrat esanovga taqdim etaman aldab yurgan lekin menga pul olib kelib bermagan keyin xo'jayinim koreya respublikasiga chiqib ketadigan bo'ldi biz kadast o'zimizni uyimizni kadastrini shohida nazarovani qo'liga berdik shunibe oqo'yginda ana shu odamingdan protsentga pul ol deb shohida nazarova bizni uyimizni hujjatini olib kadastrini olib hujjatlarini dомavoyi hamma hujjatlarimizni olib ketganda u protsentga pul beradigan odam домовойni qo'yib birga xo'jayinim bilan mashinada birga borib kelishgan shohida <muchos> nazarova bilan xo'jayinim borib kelgan qo'limda chaqalog'im may oyi kun issiqligi sababli bormaganman men qizimni haqiqata shu paytda man mazasi yo'q edi kun issiq edi o'ta moshinani ichida tillab ketadi deb bormaganman birga xo'jayinim bilan borib kelishgan kadastr kimniki bo'lsa ana shu odam tilxat yozib bersin menga degan u odam qarzga berayotgan odam keyin xo'jayinim u paytda aytdi va shohida qo'li bilan sanab ellik sakkizta olganman men ellik sakkizta qarzim bor deganda de, bo'pti mana kadastr meniki uy meni nomimda degan xo'jayinim meni nomimda siz xotinimdan olgan pulingizga yozib bering tilxat men bunga yozib beray deganda ana shu olti million qo'shib beradigan pularlarni ham men o'zim bo'ynimga olaman uch kunda chiqadi degan agar shu gaplarim yolg'on bo'lsa men jazoimni olay ollohni oldida u yolg'on gapirgan bo'lsa u jazosini olsin bu til tilxatni ham zo'rg'a yalinib yurib yozdirganman ana shunda menga ishonmadingiz deb haqiqatda menga ishonmadingiz 3 yil opa singil bo'lib deb mendan xafa bo'lib eshikni yopib tushib ketgan bu iltimos erim uchun yozib bering deganim uchun emas o'zi aslida menga ishonmadingiz 3 yil opa singil bo'lib turib men 3 yil 3 kunda qaytaraman 58 sakkizta dollarni deb xafa bo'lib tushib ketgan to'g'ri gapirish kerakda endi nazi, mono, odam, mbar, man tilxat qayerdan kelyapti ikkinchi tilxat qarz yo'q odam qarz yo'q odam qarzim bor deb yozib bermaydi tilxat qarzim bor ma paytda qaytaraman deb tilxat yozib bermaydi misol amaqqa ham ayon bu narsa men misol uchun bu yerda aytyapman marhabo deb yozmabsizu deyapman marhabo deb yozmabsizu deyapman ikkinchi til xatni yozib beryapti marhabodan qarzim bor deb endi vaholanki meni ashuncha tuhmat qilib uh, youtubega chiqib men bu qizni maqsadini tushunmadim men ravo ham ko'rmasdim o'zimga you tubeda yurishdi hit para to'lib o'zimga ravo ko'rmasdim chunki uchta institutni bitirgan odamman men anaqa gruppadoshlarim bor o'zimga yarasha qarindosh urug'im bor maqtanish emas o'zimga yarasha jamiyatda o'rnim bor bu bu degani men uni o'rni <laughs> yo'q <laughs> deb ayblamoqchi emasman bu qanday qilib bu tilxat kelib qoldi qarzi yo'q <laughs> odam qanday bu youtube chiqishdan maqsadi balki pulni bermaslikdir <laughs> maqsadi qarzini bermaslikdir <laughs> balki maqsadi men shunaqa tushundim uyiga borib chaqalog'im bilan u pulni oldik ham xo'jayinimni kuzatdim ham keyin telefonini o'chirib oldi ellik martalab nomer almashtirdi uni orasida keyin chaqalog'im bilan eshigini tagiga kelorib kelvorib real taksi chaqirvorib kechgacha turaman telefon qilsam ana boraman mana boraman deydi shu darajada de zerikdim orqasidan yurishdan shu darajada zerikdim agar anshu paytda dekretda edim agar ishga kirgan bo'lganimda dadasi men beraman shu pulni meni bo'ynimda qarz derdimda hali vaholanki ashu paytda uyda bola baqish bilan bola tarbiyasi bilan uyda o'tirgan odamman men yoshiga yetmagan chaqalog'imni tashlab nyankaga ishga chiqishga majbur bo'ldim hattoki shu pulni orqasidan xo'jayinim meni peshona teri pulim joyiga qo'yib qo'y degani uchun bir yoshga kirmagan go'dagimni nyankaga tashlab ishga chiqishga majbur bo'ldim shu pulni tikkalab qo'yay xo'jayinim kelguncha deb boraverdim kelaverdim boraverdim jijjim bor qo'limda hali kelaverdim uyiga kechasilari uyda qolib ketar edim undan tashqari ikkita go'dagim bor edi telefon qilsam har bitta nomerini qaysi nomerini bilsam almashtirib almashtirib almashtiribd oxiri men aytdim bu zapisda hammasi bor bu diskda hamma narsa bor shohida opa uh, to'rt ming dollar piroda pulim bor dedi to'rt ming dollarp mayli ana shu ellik sakkizta dollar bermang to'rt ming dollarni bering Eliz 18 sakkiztasidan kechdim deganman shu darajada de zerikib e ketganman eshigini tagida issiqda. issiqdakunni issig'ida haligi real taksi chaqirib olganman bolamni sutim yetmasdan bolamni hattoki kasha tayinlayman deb mahallasidagilarga kirganman qaynaq suv quyib berib turinglar kashasiga ko, bolam qonni och qolgan oftobda issiqlarda qolganman shu darajada qiynalib ketganman qaytarib yuboraman hozir qay bir yeda edim deb bahana qilganlari bor manani zapisida di diskda bir yuz yetmishta zapisi bor hattoki ana shu xolida o'rtog'i ham biladi xolidalakiga ham kirganman misol uchun qaynaq suv berib turing man qizni ustima yetmay och qolyapti bolam kasha tayyorlab berib turing menga rahmi kelmadi qornimga bolani solib kechasida turib konspek yozib otpisnoymi oyligimni shu qizga yordam bo'lsin deb dollar qilib qo'liga berganim ko'ziga ko'rinmadi bitta emas bu qiz orqasidan jabrlangan ichki ishlar ish iş olib boryapti ikkita emas uchta arizachilar bor mendan tashqari qonuniy bu narsa hal qilinadi endi koreya masalasiga keladigan bo'lsak xo'jayinimni hech qanaqa aloqasi yo'q bu qiz bilan tanishgan paytimizda avval e, sizni e, nima deydi xo'jayiningiz hurmat qiladi koreyada ishlaydi deb ko'p gapirardi Juda ham qarzim ko'payib ketdi uy qilish niyatim bor dedi xolisona o'rtoq bo'lib haqiqatda do'st bo'lib dugona bo'lib opa singil bo'lib yurardik shunaqa istak bor dedi menda dedi bo'pti de, dedim iltimos qildi iltimos qildi men bu qizga endi holisona e, men aytdim yaqinlarim ham ko'p iltimos qilar edi xo'jayinigizga ayting olib ketsin biz ham anshda ishlab kelaylik deb iltimos qilar edi ko'p odamga yo'l yo'riq ko'rsatganman bitta qarindoshim misol tilda o'rgandi e, ketdi h ishlayapti e, bitta emas ikkita qarindoshim ishlayapti bizga ko'p kelardi bolalarini qo'yib ketar edi boqardim ko'zimni qorachig'idek edim chunki o'zimni öz, ham go'daklarim bor qizlarim bor qizlarim qatori qararedim keyin men qizga aytdim koreys tilini o'rganing opa dedim o'rganing xo'jayinim kelsin gaplash gaplashamiz dedim yo'l yo'rig'ini qiladi men u qizga shu darajada haligi Uh, yordam berish bermoqchi bo'lganman shu lekin menga koreya davlatiga ketish uchun menga bir so'm bermagan Ik jami ikki ming dollar pul bergan pul bergan ana shunda ham men senlarni qarzing boru mendan ellik sakkizta dollar men insofim yo'q bo'lgandada senlarni qarzing de boru deb olib qo'yar edim menda qaytar berganman u pulni jami ikki ming dollar pul bergan men u pulni qaytarib berganman hattoki lida xolida bergan pulni xolida syomka qilib olmagan tepamda xudo turibdi qarg'anmayman syomka qilib olmagan men o'zim syomka qilib berganman o'zim syomka qilib o'zim sharoitdan tashlab berganman u narsani menga hech qanaqa pul bermagan jami ikki ming dollar pul bergan uni qaytar berganman uni o'zim uchun o'zim uchun syomka qilib olganman men keyin uni hech qachon uyiga borib yoki bo'lmasam jiyanini uyiga borib e, mancha pul berasizlar koreyaga sizlarni jo'nataman erim oldigi jo'nataman e, deb misol uchun mancha pul beringlar manaqa qilinglar deb aytmaganman ular iltimos qilgan yo'l yo'rig'ini o'rgating E, so'ra bering xo'jayinizdan deb iltimos qilgan ash kuni menga haqiqatda o'zi ikki ming dollar pul bergan e, men o'zim uni sanab o'zim uchun video qilib olib sharoitdan tashlab berganman keyin tez kunlarda xo'jayinim telefon qiladi maslahat qilib ko'raman deganman xo'jayinimni og'zidan chiqqan gap emas u ular iltimosiga asosan u pul berilgan keyin men uch to'rt kundan keyin xo'jayinim telefon qildi kallang bormi seni deb so'kdi juda qattiq so'kish eshitdim xo'jayinimdan qaytarib berib qo'yu u pulni dedi men o'zim boraman dedi boraman ota onasi bilan gaplashaman tilni o'rganadi biladimi bilmaydimi tilni qonuniy davlat tomonidan keladi men yordam beraman shu yerga kelgandan keyin ishga joylanishi ishdan chiqishi ishga kirishi pul jo'natishi do'konga borib mahsulot olib kelishi kabi masalalarda yordam beraman dedi keyin men o'qizni chaqirib chaqirib mani 2000 dollaringiz xo'jayinim shunaqa dedi deb qaytarib bersam akam oldiga boraylik <laughs> men akamdan jiyaningizga jiyanimga o'lingizga viza bostirib beraman deb va'da berib 3000 ming dollarmi to'rt <laughs> dollar <laughs> olganman uyimga boraylik akamni oldiga dedi men ana shu ashqizni gapi uchun ashqiz akasini oldida anaqa yolg'onchi bo'lib qolmasin deb borganman lekin akasini ham jiyanini ham tanimayman qaytarib berganman u pulini vaholanki ashu paytda qarzing bor ediku senlarni deb olib qo'yishim ham mumkin edi agar insofim yo'q bo'lganda koreya masalasi shu qaytarib berganman uni ichki ishlar shug'ullanyapti qonuniy agar men nohaq bo'lsam men jazoimni olaman e, agar ular tuhmat qilayotgan bo'lsa ular jazosini oladi zagran pasport masalasida ham gapirib o'tgan joyi bor agarda ahamiyat bergan bo'lsangiz ya'ni qizil pasportini olib qo'yib bermagan uyida borib turib padezini oldida o'sha o'rtog'im bilan ya'ni ko'rgandirsiz o'rtog'ini ham birga chiqib gapirishgan xuddi shu o'rtoqlari bilan ana shu gapni tasdiqlashdi uyga borib eshigini taqillatgan paytimiz bir marta ochib turib hozir chiqaman deb turib shu bilan yopib qaytib eshigini ochmay qo'ydi man pasportimni bering degan joyi bor edi bunga nima deb munosabat bildirasiz opa meni qo'shnimni uyiga borsanglar uyim qo'shnimdagi qo'shnilarim aytib beradi kelib menga rasa janjal qilishgan janjal to'ppolon qilishgan uyimda ana shuning uchun men uyimni yopib olganman menga tinchlik kerak edi ana shuning uchun men eshigimni yopib olganman ya'ni pasportini olib qo'yganingiz haqida inkor qilasiz qaytarib berganman qizil pasportni olgansiz olganman haqiqatda qizil pasportini olganman qa nima maqsada olgandiniz qizil pasportni qizil pasportini qizil pasport manovi nimani qaytarganimdan keyin beraman degan berasan ya'ni zalogga olgansiz to'g'rimi pasportini зalogga bergan yo'q siz olgansiz ha pulni qaytarganimdan keyin olaman degan hech hmm, hmm, hmm. qanaqa koreya uchun emas pasporti menda edi qaytarib berganman fuqarolik pasporti emas zagran pasporti заda ana shu ран deyapmanda qizil pasport zagrani и keyin yana bitta gapingizga ahamiyat berdim ya'ni o'sha ikki marta yotgan haqida yoki haligi yaqinlik yak, yaqinlik qilganman xolos degan gapiga yolg'on dedingiz hozir intervyuizda mana syomkaga ketyapti buni qayerdan aniqladingiz ya'ni bularni aloqasi ya'ni o'sha nima erki bilan или сожител deydimi o'zbekchasi h eri shariy eri masalasida qatdan bildingiz bu narsani haqiqatda shariy eriligini eriligini siz bilib aytyapsimi haqatyo' manshari savol berdim yolg'on dedingiz bu narsani bu opa gapirgan gapidan man kelib chiqqan sizni gapingizdan kelibchii men ana shu videoni boshini ko'rdim hmm. lekin ana shu ikki marta yaqinlik qilgan edim syomka qilgan edi deganini men hmm. o'qidim hmm. ana shuig hmm. uchun aytdim u gapni sizga ikki marta yolg'on deyapsiz ikki marta syomka qilguncha ikki marta syomka qilguncha hmm. qarab turaveribdida nima uchun unaqa qilib syomka qildikin dedim keyin u bola bilan ham gaplashdim bu voqea bo'lgandan keyin gaplashdim haqiqatdan hmm. shariy uh, nikoh qildirmaganman uh, birla munosabat bo'lib er xotin munosabat qilib yurar edim deb u bola gapirdi uh, men kunduzida ko'p borardim hmm. pul pulimni so'rab kunduzida hmm. ko'p borar edim постоянный uy qulib turar edi qo'ni qo'shnilari buni tasdiqlashim mumkin pulimni so'rab juda ko'p borganman uyiga qiynalib ketdim men juda yomon pulimni berib qo'yib pul masalan mol achchig'i jon achchig'i deydi qiynalib ketdim men haqiqatda keyin men kechki payt beshlar chamasida kechki payt ishda bo'lsa ish iş... ariza berganman bu tilxat bo'yicha oxiri majbur bo'ldim ichki ishlarga murojaat qilishga menga noqonuniy qattiat harakatlar qilyapti ishonchimga kirib ishonchimni suiste'mol qilyapti bu odam haqiqatda men mehrim jo'shib buncha pulni berganman aborot qildi boshqa qildi tovar olib kelib sotdi bilmayman nima qildi menga haligacha pulimni qaytarib bermayapti deb ichki ishlarga murojaat qildim ichki ishlar surishtiruv olib boryapti bu haqda yo evet, tushundim u yigitni siz gaplashdim deyapsiz u ishlar bo'lgandan keyin men gaplashdim ancha oldin munosabat qilib yurardi ekan u bola bilan uni tanirdizmi u bolani oldin u oldin tanimas edim u bolani u bolani tanimasdingiz yo'q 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 oldin tanimas edim u bolani siz bu e, ishlar bo'lib ketgandan keyin gaplashdingizmi yo oldin gaplashganmidingiz yo'q oldin gaplashmaganman milisiyaxonaga kelganda ashna deb tuhmat qilib nima qilgan ekan ikkovini chaqirtiringlar dedi dedishu ichki ishlar xodimini boshlig'i ikkovini chaqirtiringlar dedi surishtiruv hmm. bo'ldi tergov bo'ldi tekshiruvlar bo'ldi ana shu jarayonda men gaplashdim u bola bilan hmm, hmm, hmm. ana shu -hmm. jarayonda gaplashdim u bola bilan ha keyin o'zi u bola bilan ana shunaqa ishqiy munosabatda bo'lib yuraredi ekan lekin hech qanaqa o'rtasida shariy nikoh yo'q ekan keyin qonuniy nikoh ham yo'q ekan haqiqatda bolalariga mehr ko'rsatib mayda chuda olib berib yurar ekan <coughs> uh, an shunaqa gapirdi u bolani keyin anaqa uh, mayda chuda qilib anaqa uh, moddiy tomondan uh, yordam qilib yuraman deb gapirdi u bola bilan gaplashdim men o'sha kuni o'sha aynan voqea bo'lgan kuni kechki payt besh oltida shomdan keyin beshlar chamasi uyda e, bo'ladi degan maqsadda kirganman kirsam o'sha kuni ya'ni yalang'och qilib e, mani videoga olishdi degan kuni siz kirgansiz uyga uyga kirganman kirsam men eshigini tagida yarim soat chaqirib turganman hmm. yarim soat chaqirib turganmano yonidagi qo'shnisi eshitgan bo'lishi kerak o'tib ham ketdi bitta hmm. o'g'il bola chaqirib turganman eshik ochiq ekan hmm. men kirsam u videoda telefonlarimizni olib qo'yishdi ichki işte ishlarda bor men kirsam ular yarim yalang'och holatda bo'lgan men syomka qilganim yo'q meni ham uchta qizim katta bo'lyapti u hayot o'zini hayoti siz kirib qolganingizda yarim yalang'och bo'lishgan ekan ya. ular ular yalang'och bo'lishgan hmm. men men kirganim men kechi paytda meni u yerda uh, misol uchun uh, men o'zimni shu oqlayapman okul, nimagaki bu gapim bilan kechki paytda ishda bo'lsa birorta ish bilan birga ketgan bo'lsa kechki payt uyga keladiyu degan maqsadda kechki paytda kirganman kirgan paytiz kim kim bor edi uyda kirgan paytim hech kim yo'q edi ikkalasi bor edi uyda ikkalasi bor edi men taqillatganman pedagogmiz o'zimizga yarasha bitta eshikni taqillatib kiramiz chaqirmasdan bormiz ham yarim yalang'och bo'lgan yalang'och holatda bo'lgan ha yalang'och holatda bo'lgan uni hech kim majburlab yechintirmagan keyin bolalarim bilan ta tahdid qilishdi deb ham gapirib gapiribdishyerini ham eshitib ko'rganim yo'q nia bo'ldi shu paytda mana yarim yalang'och bo'lib ketdi keyin yarim yalang'och ekan nima bo'ldi keyin shu paytda opa yarim yalang'och edi keyin men gaplashib o'zaro gaplashganimizda qarzingizni mo kuni beraman mo kuni beraman deb gapiraverardi lekin a, bitta tanishim aytdi ko'chada bitta tanishim aytdi o bir tiyin ham ololmaydi mendan deb gapiribdi ha militsiya chaqirsa meni qarzim yo'q deb qutulaman deb gapiribdi ana shuni eshitib qoldim keyin meni cho'ntagimda videoyim bor edi video syomka bor edi men misol odamgarchilik yuzasidan odamiylikhama ham kiradi misol chaqirsangiz birov eshitmasa uyda xavotir ham olasizu bu odamiylik ham bo'ladi bir hisobda и manovi uh, misol pechka yoqilyapti hozir is gazidan zaharlanish mumkin boshqa bo'lishi mumkin ikkita go'dagi bor uch yil opa singil bo'lib yurganmiz bolalari bilan is gazidan misol dimiqqan bo'lishi ham mumkinu ana shu hayolda kirganman lekin yarim soat chaqirdingiz birov nima qilmadi misol uchunda eshik ochiqmiekan eshik ochiq edi ekan birov eshitmadi nima xayolga kelasiz kirib bo'lganingizdan keyin qiy chuv bo'lib ketdimi kirganingizdan keyin kirib keyin kirgan qiyqiychuv bo'lib ketdi mana shu paytda nima bo'ldi baqir chaqir san ataylab uyushtirding yoki bir bo'lmadimi mana shunaqa gaplar yo'q unaqa gaplar bo'lmagan men qanday ataylab uyushtiraman u to'rt oy danqa gaa bo'ldi deyapmansiz z deganim yo'q unaqa gaplar bo'lmagan uch uch oy ay, to'rt oydan beri u ular qilar ishni işte, qilib yurgan bo'lsa aybiga men qolamanmi gunohiga hmm. men kechki paytda uyda bo'ladi degan niyatda borganman u yerga ashunda o'sha yigit şey bilan gaplashmadingizmi siz yo'q gaplashmadim gaplashmadiz kirib qolganinizda de... an shu paytda gaplashdim u bu paytda u bola bilan haqiqatda gaplashdim gaplashdingiz u bola bilan to'g'rimi tushunarli hmm. hmm. nima haqida gaplashuvdilar yaxshila sir bo'lmasa agar qarzi qarzing bo'lsa ber men sendan kechmayman dedi biz ikkov menga tashladi urushib ketdik u bola u yo u bola bilan urushmadik biz nima nimaila opa bilan biz bilan nima qilyapsan meni uyimda deb baqir chaqir qildi qarzini bermaslik maqsadida qochib yuruvdi shu Okay, yaxshi xayrlashdilar yaxshi xayrlashdik ha yaxshi xayrlashdik u yerda of bolalarim bilan tahdid qildi deb yig'lab gapiribdi videoni ko'rganim yo'q lekin bittasidan eshitdim bolalari bilan tahdid qilib yo'g'e bolalari bilan tahdid qilib nima qildi bolalari bilan yo'q u yerda bolalari yo'q edi rasmga olib videoga olibga yo'q nimaga tarqataman tarqatamanyo' yo'q yo'q gap bo'ldi yo'q deyilganda da videoda yo'q yo'q unaqa bo'lmagan unaqa bo'lmagan manga to'g'risi shubhali ko'rindida ya'ni siz ham borib qolganiniz u bola ham borib qolgani yalang'och bo'lib eshik ochilib qolgani bunga nima deb fikr bildirasiz opa u siz agar boshqasi bo'lganda siz uchun shubhali bo'lmas edimi to'g'ri men uchun ham shubhali bo'lar edi hmm. uh, endi misol uchun u qiz haqida men unaqa gapirolmayman shaxsiy ishi u hmm. misol uchun kim bilan yotish kim bilan turish o'zini shaxsiy hmm. ishi kechki paytda men uyda bordur degan maqsadda borganman lekin u bolalarim bilan ta ya'ni biror marta gaplashmagansiz u odam bilan to'g'rimi biror marta undan oldin gaplashmagansiz u odam bilan a yo'q gaplashmagan to'g'rimi to'kashi ashu kuni boshqa gaplashmagansiz gaplashmami sud endi bo'ladi sud sud endi bo'ladi bolalari yo'q edi u paytda bolalari bilan bolalari kimniki edi u paytda opa bolalari bitta o'rtog'ini uyida edi ekan qaysi o'rtog'i bitta o'rtog'ini uyida edi ekan endi ana shunaqa ish qilayotganda uyiga qo'yib qo'ymaydiyu bolalarini bolalari tomosha qiladiyu u uyiga qo'yib qo'ymaydiyu bosh birovni uyi edi ekan bolalari yo'q ediekan meni ham uchta farzandim bor bo'lib ham uchovsi ham qiz qanaqa hayotda yashayapmiz qanaqa zamonda yashayapmiz ichki ishlar bo'lsa tinch o'zbekistonda yashayotgan bo'lsak bo, kimni bolasi bilan kim tahdid qiladi meni ham uchta go'dagim bo'lib ham uchovi ham qiz katta bo'lyapti kim uni yalang'och syomkasini qilib tarqatadi meni ham uchta qizim katta bo'lyapti uni ikkita qizi bo'lsa tinch osoyishta o'zbekistonda işte yashayotgan bo'lsak agar tarqalib ketadigan bo'lsa bu narsa agar birortasi tarqatib tarqatioadigan bo'lsa u aniq sizlardan ko'rishadida voy biz men birov tarqataman deb u yerda pul bermasang deb ham misol uchun gapirilmagan u yerda pul bermasang tarqatib tarqatyoramiz deb ham gapirilmagan men shohida opa qarzingizni ertaga mo moаиa bor deb yurganingiz uchun qachon berasiz deb so'rabsh niyatida de kelgandim deb gapirdim men ketaman deydi rossiyaga deydi men eshitib ham qoldimda ko'chada o'rtoqlarimdan hmm. undan bundan eshitib qoldim и e, ketsa ertaga keli erim kelib qolsa mol achchig'i jon achchig'i erim kelib qolsa bu ellik sakkizta dollar uchun qanday javob beraman keyin yana e, kobaltni ichida e, yozib bergan ekan tilxatni adashmasam ha manovi marhabodan olganman erigizni oldida yozib bergan tilxati bormi marhabo mana mana shuash to''i marhabodan olganman deb meni atim yozmaganligi sababi erim uchun erim uchun yozibber erim uchun yozilmagan u yerda erim uchun yozilmagan aa savol beryapmanda haligi xohlasangiz javob bering xohlasangiz bermaysiz majbursiz bu savolga javob berishga ya'ni mani u opani aytishi bo'yicha marhabo mani erini oldiga chaqirib turib erim bilan ajrashib ketmay shu mana videoda ham turibdi a shu narsalar erim bilan ajrashib ketmay jon opa besh ming olti yuzga besh ming sakkiz yuzga adashmasam yozib bering tilixat shu narsalar shu erimga ko'rsatay prosentga pullarni berib yuborganman erim bilmaydi protsentga pul tarqatishimni jon opa yordam bering deganda haman sh bir marta yozib bergandim ikkinchi marta adashmasam agarda yolg'on bo'lmasa agar ikkinchi marta kobaltda yoz o'sha eri eri bilan keligan eri bilan erini oldi kobaltda yozib o'tirgan paytim shunday orqaga qarasam video syomka qilib turgan ekan marhabaxon degan keyin man shunday qarab nimaga marhaba shunda syomka qilyapsan desam keyin indalmay qoldi deydi keyin eri qarab turib bu nimani bu nima o'zi desa bu protsentga olganmi pul berganmiding desa ha protsentga bergan edi degdi eri keyin eshikni yopib turib qattiq yopib turib tushib ketgan degan joyi bor bunga nima deyalasiz olasiz opa haqqatan erigiz tar yopib tushib ketgan ekan xo'jayinim tushib ketgan ekanmi moshinadan yo'q unaqa bo'lmagan xo'jayinim unaqa bo'lmagan bu <rium> xatni yozib bermayman deganda haqiqatda erim erim oldida maon kuni olganman mo kuni olganman olgaman man ellik sakkizta dollar olganman deb o'zi yozib bergan eringizga erim haligi biz protsentga pul olyapmizu jo'natishga bizga vaqtida pul qilib berolmadiyu mana shu <tosu> zalar <laughs> mana <laughs> monda <notwendPopodak> bor bizga bizgabaabuni ha ko'paytirib olaman bu olama, bitta edi o'zi ko'paytirib olaman hmm. sizga beraman buni telegramdan ham tashlasangiz bo'laveradi mayli telegramdan telegramingizn bersangiz tashlab ham qo'yaman telegramingizni bersangiz kim olmagan puliga yozib beradi e, protsentga tarqatib yuborganman unga bunga erim bilmas edi deb gapirmaganman iloji boricha opa agar iloji bo'a pnga yondshm prosentga bergan bo'lganimda m erimni erimni oldida o'zimni oqlab olay bitta ishonganim sizsiz deganim uchun man yozib berdim mani cho'qqa tiqmaydiyu u degan maqsadda hali praz... miyaga joylashib turib shu narsani yozib berdim man deyapti ha tushunyapsizmi shu narsani yozib berdim deyapti ha, ha. Ben... ha. Prosta, irimli, irimli erimni oldida o'zimni oqlab olib prosent berishini bilmaydi erim yo'q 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 unaqa bo'lmagan avvalambor protsentga beradigan odam men shu paytgacha protsentga bermaganman и protsentga olmaganman ham pul birovdan protsentga beradigan odamlar pulni ko'rsatmasdan oldin tilxat yozdirib olar ekan men shu nazarova shohidani orqasidan men protsentga kirdim protsentga agar men bergan birovga bergan bo'lgan taqdirimda buni bilar edim yo'lini protsentga berishni yo'lini men bilgan bo'lar edim ana shu yerda to'xtang opa oldin tilxat yozing keyin men beraman deb hattoki bergan bergan paytimda tilxat olmaganman shu darajada ishonganim uchun ishonchimga kirgani uchun shu darajada men u qizga ge ishonganim uchun rahimdil bo'lganim uchun mayli aylantirsin ikkita bolasini nima qilolmay yuribdi hattoki menga yig'lar edida ijara pulini berolmayman vaqtida deb yig'lar edi an shuning uchun tilxat yozdirmasdan shu paytda berganman lekin o'zi qo'li bilan men erim uchun deb aytmaganman qo'li bilan sanab mo kuni manuncha olganman mo kuni mancha olganman mo man man. deb sanab o'zi 58 ta deb tilxat yozib bergan erim uchun deb aytmaganman protsentga birovlarga tarqatgan boyan, bo'lgan bo'lganimda men tilxat yozdirib olgan bo'laredim ashu paytda shu va shohidani orqasidan protsentga kirdim 6 million qo'shibam berdim xo'jayinim yani, e, o'n besh kun karantinda koreyada o'tirgani uchun aytilgan vaqtda biz proseea olgan pulimizni qaytarmaganimiz uchun olti million qo'shib berdim o'z qo'lim bilan qanchaga olti million qo'shib berdingiz aytolmayman uni yo'q olti million qo'shib berish uchun kami oltmish million olgan bo'lishi kerakda odam to'g'rimi yo'q deganda A, pul oldim olti million qo'shib berdimda uni misol qizig'i yo'q deb o'ylayman lekin ana shu o'n besh kun karantinda o'tirgani uchun ishxonasiga ki kirolmagani uchun sababli biz aytilgan paytdan o'tib ketdi pul chiqarolmadi menga ana shuni uchun olti million qo'shib berdim ana shu olti millionni ham o'zim beraman shu to'rt kunda mai zapis bor shu to'rt kunda kreditim chiqadi olveinglar bemalol degani uchun men o'zimni uyimni hujjatlarini qo'yib olganman olganmanda pul bankdan olganmisiz yoki odamdan olganmisiz odamdan qarzga olganman protsentga ha protsentga haqiqatdan shu paytda olganman 6 mm. million ana men aytgan pul no, nima ish Men majbur bo'lganim uchun no olganman olganman bo'ldi rahmat opa sizga uh, intervyu berganingizga rozi bo'ling bizga yetkazgan vaqtingizga rahmat sizlar ham shu el yurtni dardini olib chiqib qandaydir bitta muammoni yechish uchun harakat qilyapsizlar sizlardan ham alloh rozi bo'lsin vaqtinglarni qimmatli vaqtinglarni ketkazib jalaqum qudug'imizga kelib muammolarni o'rganyapsizlar sizlarga ham rahmat vaqtinglarni ketkazib mablag'inglarni ketkazib ayamasdan qandaydir kimgadir jabrlanganga yordam beray degan maqsadda yuribsizlar el yurt xizmatida sizlarga ham katta rahmat rahmat bu intervyuni tashkillab berishiga ichki ishlar jalaquduqni ichki ishlar xodimlariga ham alohida rahmat aytamiz jalaquduq tumani profilaktika nozirlariga bu masalada andijon viloyati boshqarma boshlig'i aybxon aka toshxo'jayevga ham alohida rahmat aytamiz sababi shunday ochiqliqni ta'minlab berish maqsadida jalaquduqda mana shunday ichki ishlar xodimlaringiz bor ekan sizlarga alohida rahmat aytamiz profilaktika nozirlari sizlarga ham rahmat aytamiz akalar